Do'stlar, Avstraliya hayot kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videoda Avstraliya talabi haftasiga va soatiga o'rtacha necha pul topadi? Shu haqida ko'proq ma'lumot berishga harakat qilaman. Talabalar uchun eng ommabop shaharlar bu Sydney, Melbourne, Brisbane hisoblanadi va bu yerda o'rtacha $25 $35 Avstraliya dollarida topadi soatiga. Talabalar asosan yetkazib berish xizmati, restoran, kafe, mehmonxona va qurilish ishlarida ishlaydi va haftasiga $1200 $2000 Avstraliya dollarida topadi. Avstraliya hukumati tomonidan talabalar 20 soat ishlash huquqiga ega, dars paytida kanikul paytida esa cheksiz ishlasa bo'ladi. Ha, aytgancha hozir kunda pandemiya hisobida cheklovlar olib tashlangan. Avstraliya haqida ko'proq ma'lumot olish uchun kanalimga obuna bo'lishni unutmang.